Jo'jalarim meni, joylashib o'tirib oling. Biz hozir boshlaymiz. Nartoy! Dadilvoz, men yoningdaman. Yaxshi, tanishaylik, nechinchi yilsiz? Og'izda nosvoy bormi? Bu bir nosni kayfidagi kayf. Eringiz bormi, yo'qmi? Не только er, o'ynasham bor. Aha. 2000-yilmaschi? Necha? 2000-yilmaschi? 2000-yil. Amaki jalab. Hayot qanday sizni qilib qo'ydiki, 2000-yilsiz ko'rinishingiz bunaqa. Yo, men buni вообще borku, bunaqa reaksiya tushirish niyatim yo'q edi meni. Ustidan kulmoqchi emasman, lekin nimaga 2000-yil amakiday? Jon, iltimos, yaxshi qiz. Блядь, жалко. Да, жалко. O'zi qarib qolgan, o'zi o'ladi yaqinda. Yo, o'lmasin, joyi jannatda bo'lsin. Ey, nimalar deyapman? Man, короче, похуй. Tanishib ko'raylik endi, unaqa qilolmang. Tanishma. Iltimos sendan, tanishma. Просто o'zingga kel. Ё-моё. Охуеть. Buni 10 ming dollarlik montaj kurslarni qayerdan olsak bo'ladi? Bizga juda ham kerak. Qizingni 1000 dollarga sotsammi, o'rtoq? 1000 dollar o'zi ko'rganmisiz, bolam? Ha? Men ko'rganman, ko'rsataymi? Ha? Hozir. Qancha kerak? Baring sotib olmadim. Ayam ko'rsa o'ldiradi. Davom etamiz. Хотя бы 10 ming dollarga sotsam, o'rtoq. Ana shu joyda sizlarga savol. 10 ming dollarga qizchangizni sotarmidingiz? Kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin, da? Yo'q, конечно, million dollarga ham sotmayman. Lekin million dollarni umrimda ko'rmabman. Nasib qilsin barchamizga ko'rish. Xo'p, mana ko'rding. Million dollariga ham bermading. Vaqt soati kelganda teginga beraverasan. O, auf. G'alati bo'lib ketdim, o'rtoq. G'alati bo'lib ketibdi. Bu videoni ko'rib turib biz g'alati bo'lib ketyapmiz, a? Aytinglar. San ham gapdan olasan-da, o'rtoq. Taraga ketdik. Videoni mazmuni shunda nima edi? Tushunmayapman ozroq. Men seni ko'ryapman. Короче, похуй. Ettiri.